Mana bu joy bizga mos. Qishloq tinch, dalalar katta. Ha, faqat ovqat bormi? Men ochman. Salom sayohatchilar. Agar qolmoqchi bo'lsangiz, uy qurib oling. E, bu bir odamning uyi-ku. Shunchaki qarayapman, dizayn o'rganyapman. Qishloq qorovulimi? Tez tur, bu yerda nimadir bor. Bu yerda qishloqning yo'qolgan siri yashirilgan. O'sha siri degani ovqat bo'lmasin. Bu yerda sir bor ekan, lekin hozircha qaytaylik. Ertaga bu joyni portlatamiz.